Bugün kunda ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab haydovchilar tomonidan yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlanganliklarini ijtimoiy tarmoqlarga video lavha joylab tarqatish holatlari uchramoqda. Aynan ko'rib turganingizdek, ushbu Nexa rusumli transport vositasi haydovchisi bilan bog'liq video lavha ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Albatta, surishtiruv davomida ushbu transport vositasi hamda uning haydovchisining shaxsiga aniqlik kiritildi. Mana ijtimoiy tarmoqlarda video lavha tarqaldi. Rul boshqaruvida sizmidingiz? Ha, men. Nima maqsadda bunday boshqardingiz? Bilmay qoldik, yo'llar orasida shunaqa bo'lib qoldi. Yo'llar orasida. Siz harakatingizni o'zingiz bilasiz, qanday harakatlanganingiz? Ya'ni o'sha orqadan harakatlanib kelayotgan transport vositalarining ravon harakatiga xalaqit berib, xavfli manyovrni amalga oshirgansiz, to'g'rimi? Ko'ngilsiz holat sodir bo'lishi mumkinmidi? Bo'lishi mumkin. Bilasizmi, o'sha ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videolavhada siz transport vositasini old oynasidan tanaqsimizni tashqariga chiqarib, qo'lingizda telefon bilan videolavha olish jarayonini tushgan, to'g'rimi? Nima maqsad bormidi biron bir? Shu orqada mashina signalida chiqarilgan qaror. Harakat davomida xavfli manevr qilyapti, to'g'rimi? O'sha paytda yo'lovchi tushib ketishi ham mumkin edi, to'g'rimi? Mumkinmi? Mumkin edi. O'zlaringiz hayotlaringiz xavf ostiga qo'yyapsiz, to'g'rimi? To'g'rimi ish qilgan holat? Yo, noto'g'ri. Boshqa haydovchilarga men tavsiya qilmaymiz. Bor uzr so'raymiz. Albatta, ushbu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavha yuzasidan haydovchi hamda shu transport vositasidan tana qismini chiqargan yo'lovchiga nisbatan tegishli tartibda chora ko'riladi va transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yiladi.